Köp kaldı dilde armonum Dardım köp yokdur darmonum Tarif aylayın dostonum Kuruyan bağı bostonum Yetip keldi zimistonum Xazon bo'lgan bahoronim Yiqildi taxt somonim O'tdi besh kunlik davronim Salom, BBC studiyasidagi navbatdagi suhbatimizga xush kelibsiz. Siz hozir eshitayotgan qo'shiq va uni ijro etgan ovozxonni sizlarga tanishtirib o'tishning hojati bo'lmasa kerak. Afg'oniston musiqa va qo'shiq sanasida taniqli san'atkor, turkizabon qo'shiq musliqlari qalbida o'ziga xos o'rin topgan va katta e'tibor topgan bastakor va ovozxon Xayr Muhammad Chovish va shuningdek taniqli musiqachi Afg'oniston musiqa sahnasining yorug' yulduzlaridan bo'lgan Shafi Azmi Soyib davramizga xush kelibsiz. Bizning da'vatimizni yerda qoldirmay uzoqdan BBC studiyasiga mehmon bo'lib kelganingiz uchun sizlardan va aziz tomoshabinlar nomidan minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bugungi suhbatimizning asosiy e'tibori taniqli aytib o'tganimdek ovozxon Chovish janoblariga qaratilgan bo'ladi. Hozirgina aytib o'tdikki, sizni muxlislarga tanishtirishning deyarli hojati yo'q. Afg'onistonning turkizabon qo'shiq muxlislari orasida juda e'tiboringiz katta. Lekin biz bugun bu yerda sizning bugungi ijodingiz haqida suhbatlash uchun keldik. Hozirgi kunda siz qayerda yashab istiqomat qilyapsiz va qayerda ijod qilyapsiz? O'zimni qizg'in salomlarimda mana muxlislarimga, bizlarni ko'rayotgan vatandoshlarim, tildoshlarimga hammasiga salomlarimni, soyg'ilarimni, hurmatlarimni taqdim etaman. Men hozircha Amerikada Virginia degan ayolatda yashayapman. O'sha yerda oilam bilan. O'sha yerda ishlayman, ijod qilaman. Ashullarimni, muziklarimni o'zimda bir uydagi bir stadion bor. Ko'pchilik o'shanda o'zim yozaman. Demak, ijodingizni davom ettiryapsiz, vatandan tashqarida bo'lishga qaramay. Mana shu ijodingizdan qoniqyapsizmi? Ne qadar muvaffaqiyatli bo'lyapti bu ijodingiz? Endi muvaffaqiyatlini ko'rib turibman, xalq orasidan, muxlislarim orasidan ko'p yaxshi inkos topyapti. Odamlar juda qiziqadi. Ayniqsa hozirgi davrda biroz qiyin bo'lib qoldi vatanimizda. O'z bilasizki, ashulov, konsertu, soz, surung gaplar band bo'lgan. Muntoq tashqari mamlakatlardan turib, mana shu do'stlarimiz nimalarimiz hammasi eshitib to'xtadi Afg'onistonda, mana shu internet orqali eshitadilar. Yaxshi, ishlarim yomon emas, ammo bir nima bir qiyinchiligimiz shuki, yakamiz. Bir o'zimiz biz, masalan men endi har kim o'z ishi bilan masruf, o'z tirikchiligi bilan mashg'ul. O'sha uchun har kimda har kun siz topib uni bilan bir frektis qilib, nima qilib vaqt topolmaysiz, o'sha odamlarni topolmaysiz. Shu uchun men ham faqat shu hamma ishni o'zim qilyapman. Cholishni ham, ko'p tasniflarni ham o'zim qilaman. Shu qo'shiqni ilgaroq eshitsiz, shuni o'zini ham mana shu musofirchilikda, g'urbatchilikda, vatandan uzoq, ota-onadan uzoq, qavm xishdan uzoq bo'lib sonra yuragim toshib bir kun mana shu nimasini she'rini yozdim. Undan keyin sonra o'shani muzik tuzatdim. Uni ham CD qilib vatandoshlarimga tarqatdim. Ko'p yaxshi kutib oldilar bu qo'shiqni. Endi 15 yil bo'ladi balkim. 15 yildan beri shu qayerga borsam birinchi shuni iltimos qiladilar shu qo'shiqni ayting deb. Demak, bir qaysidir ma'noda mana shu qo'shiq vatanga sog'inch hislari asosida yaratilgan. Albatta, albatta. Buni endi g'urbatnoma ham desa bo'ladi. Chunki vatandoshlarimizni yuragidan kelib chiqadigan so'zlarni men bunga aytdim. O'zimni boshimdan ham kechgan va butun vatandoshlarimizki vatandan chiqibdi, ovora bo'libdilar. Hancha qiynalib mamlakatlarga o'zlarini yetishtiribdi. Otalarini sog'inadi, onalarini sog'inadi.
yurtini sog'inadi, yurtdagi bahorlarda, ko'klamlarda va o'sha vatandoshlarni, shu suvlar, bahor, gullar, lolalar shuni sog'inadilar. Shuni hammasini shu vatandoshlarimning yuragidan keladigan so'zlardan mana shuni faqat she'rga aylantirdim va musiqa qilib ko'p qiziqtirib shuni ularda hayotlarini tamsil qildim. Tashqari illarda, ovorachiliklarda qanday umr o'tkazadi, qanday kechiradi kunlarini o'shani faqat tamsil qildim. O'sha uchun ko'p kishilarga yoqdi bu qo'shiq. Ko'p qoldi dilda armonim. Dardim ko'p yo'qdir darmonim. Tarif aylayin dostonim. Qurigan bog'i bo'stonim. Yetib keldi zimistonim, xazon bo'lgan bahoronim. Yiqildi taxt somonim, o'tdi 5 kunlik davronim. Men bir mahallar yosh edim. Quyoshdek suqqa bosh edim. Yuzlar uchun quyosh edim. Yosh edim u bebosh edim. Qop qora qalam qosh edim. Yuragim misli tosh edim. Go'zallarga sirdosh edim. Yulchi u ham yuldosh edim. Parilarga o'ynosh edim. Ko'zlarida chun yosh edim. Bir yosh emas ming bosh edim. O'tsa 5 kunlik davronim. Ertaning g'amin yemasdim. O'zimni g'amgin qilmasdim. O'tindik o'tga yonmasdim. O'rtanib g'amda qolmasdim. Umidsizlikka qolmasdim. Qaydan kelardi bilmasdim. Qayga ketardi bilmasdim. Yerga tushgan termasdim. 35 kunlik davronim. Qolaxmon toshga otildim. Tegirmon toshga bosildim. Balandorlarga osildim. Qushdek qanoti qayrildim. Otloqlariga botildim. Yomonlariga qotildim. G'amda bo'lmay g'olim bo'ldim. Bir tirilib o'nla bo'ldim. 75 kunlik davronim. Ota onamni izladim. Otamni eslab yig'ladim. Onamni eslab yig'ladim. Qushdek qanoti qayrildim. Yurgan yo'limga tayrildim. Piyozdek yoqqa qovrildim. Otamni eslab yig'ladim. Onamni eslab yig'ladim. Otamni eslab yig'ladim. Bolamni eslab yig'ladim. O'tganni eslab yig'ladim. Yurtimni eslab yig'ladim. Elimni eslab yig'ladim. 35 kunlik davronim. Katta rahmat. Juda qayg'uli qo'shiq ekan. Lekin buni tushunsa bo'ladi. Mana siz aytdingiz, vatandan tashqarida bo'lganimiz uchun vatanni sog'inch hissi, g'urbat hislari mana shu kabi qo'shiqlarning yaralishiga sabab bo'lgan. Ana shundan kelib chiqib
aytishimiz mumkinmi? Masalan, vatandan tashqarida yaratgan qo'shiqlaringizning ohangi siz vatanda bo'lgan vaqtdagi qo'shiqlaringning ohangidan farq qiladimi? Albatta ko'p o'zgarishlar keldi. Endi o'zi ijodkor ham o'zi yashayotgan sharoitdan, avzodan qattiq ta'sirlanadi. Ayniqsa san'atchilar, ijodkorlar ko'proq ta'sir qiladi. O'sha uchun men ko'pincha ashularni tuzatdim, chet ellarga chiqqandan keyin birozgina ta'sirchan, ko'pincha shunday uziladigan sharoitdan, xalqimiz vaziyatidan, yashayotgan vaqt nimalaridan o'ylaysiz, qiynalasiz va g'amgin bo'lasiz shu xalqimiz holatlarini ko'rib. Va o'sha shu holatlar sonra bizaga ijodimizga ta'sir qiladi, birozgina quvnoqdan ko'ra birozgina shunday ta'sirchan, orom qo'shiqlar va ohanglar tuzatamiz. San'atchi ashulachilik faqat o'yin, kulgu, o'ynamoq, mast bo'lish undan iborat emas. San'atchilik ko'p, burchi ko'p, og'ir, mas'uliyati ko'p. O'sha uchun har sharoitga qarab ashulachi bo'lib ko'proq. Endi men aytamanki, mening ko'proq ashulalarim xalqim uchun, vatanim uchun, adolatni keltirish uchun, zolimlarga qarshi xalqimning haqqini zolim rahbarlardan olishini, shu nimalarga men ko'proq ijodimni mana shu narsalarga bag'ish etganman. Ko'proq mendan istaydilar mana shu nimalarda. Chunki vatanimiz endi unchalik qunoq davrlari o'tgan shu vaqtlar, g'amgin parishonlik vaqtlari mardumimizni, millatimizni. O'sha uchun men ham ohanglarimda shunday g'amgin ta'sirchan qo'shiqlarni, ohanglarni tuzataman. Shu mardum xalqim aytmasin ki mana bu kishiga meni umuman xalqin g'amini yadigan ashulachi deb meni biladilar. Ko'proq mana shu xalqim uchun, vatanim uchun tuzataman qo'shiqlarni. Ya'ni hech vaqt emaski bizlar vatanimizni, millatimizni, xalqimizni unutgan bo'lsak, tilimizni unutgan bo'lsak, tariximizni unutgan bo'lsak, yo'q. Har holatda bizlar ijodimizni qilib turibmiz. Mana ashulachini burcham shu. Xalqi bilan birga yashash kerak, xalqi bilan dard chekish kerak, xalqi bilan kulish kerak, xalqi bilan yaxshi kunlarda o'tsin. Uchun niyatimiz shuki faqat yaxshi kunlarga ko'rishaylik deymiz, yaxshi kunlar kelsin. Hada biz shu edim. Men ko'proq nimamni she'rlarim va ohanglarimni mazmuni mana shulardan iborat. Mana hozir siz qo'shiqchi sifatida o'z burchingiz, tomoshabin va muxlislar o'ngidagi burchingiz haqida gapirdingiz, lekin tomoshabinlar mana shu vatan sog'inchi, g'urbat hislariga to'la bo'lgan tomoshabinlar mana shu ijodingizni qanday qabul qilishyapti? Balkim bu ular uchun haddan tashqari og'irlik qilar, balkim ular qandaydir bir xursandchilik, quvnoqlikka to'liq qo'shiqlarni istayotgandir yoki aynan shu siz yaratayotgan qo'shiqlarni ular yaxshi qabul qilishyaptimi? Juda yaxshi qabul qilyapti. Bizning tildoshlar, Afg'oniston turklari, o'zbeklar bular tarixiga juda ko'p qiziqadi. Tarixiy mazmunda she'rlar, ashulalar qilsak juda ko'p qiziqadi. Tillarni sevadi, juda ko'p til sevarlik. Men til haqida aytganman, ona til haqida. Tarixiy mazmunlarda aytganman, qo'shiqlar tuzatganman. Ko'proq bizning millatdan shu tarixiy qahramonlarini, o'sha o'tmishlarimizni, imperatorlarimizni eslatib, ulardan ko'p kayf oladilar, ko'p lazzat eltadilar. Qolaversa, millatimiz bechora o'zi bilasiz 40 yildan beri urushdi, chizoblar katta bo'lgan. Tug'ilgan urush, tug'ilgan urush. Kun bo'lmaganki bular bir tinch kunni ko'rgan bo'lsalar. O'sha uchun bular endi mana shu hayot bilan yashab katta bo'libdilar. Hamisha mana shu nimalarini, ko'ngillarini shunaqa nimalar bilan to'ldirib turadilar. Va undan tashqari men masalan nima bo'ladi? Ayrim konsertlar bo'ladi, o'ltirishlar bo'ladi, yig'ilishlar, bayramlar, nimalarga. Ha, albatta u qo'noq qo'shiqlar ham aytamiz, o'yin kulgu ham aytamiz, juda ashularimiz ko'p. Men esa ham forscha tilda aytaman, ham o'zbekcha tilda aytaman, ham turkcha tilda aytaman, hindcha tilda aytaman. Ya'ni har kimning zavqiga qarab
بزا کلال ابز اوشا محفل ده مجلس ده اوشا یلون که نفس گه ترس از بزرم شو محفل ده نمانسن اوز بزگه ترس بال ابز کب آخرگی یردکن خوشق انگیز قیس بولده سونگ خوشقم می شماسه شد هر هفتگم بر خوشق تسات آلا من هر اسم دن چقب کتا ده بر قوشق یاراتماق چون من حاضر شعر نما شنو فقط شنو نما قایت بیرم من چون وطن بزگه مردم بز چون بر دل توقلی بسن دیمان که ناامید با مسئله بنده آغار کلر هم اوتاده کیچاده کیچلا اوتاده یعنی کندوز کلاده قشلا اوتاده بهار کلاده طبیعت وزگراده من شنو آغار دملر هم اوتاده انشالله اوشال چون اید که من که باغمگه قایتاده یعنی سبالر قیتدن یرالر بانگی نوالر شب نمگه توی از چنقاق حوالر علم بختین گله آچلر البت زار بولوب کتکنین کلماقته یلسان قلمه علم اوزینگنه حیران و سرسان آرتدن ارگشب کلر کاروان علم بختین گله آچلر البت ظالمدن هم بر کن سروچه باردر ایزلگن بندلرنین الله سی یاردر جزا کورر شاه که ملت آزاردر علم بختین گله آچلر البت شنو با نمخیگم من آلگه چه یازگنم یا موزیک تو ساتم من انشالله چه قرار از بخیر یقین کلرده امید قلموز که منشو شیرنه گزل شیرنه موسیقه گه بستلگن وقتینگیز بس خم اونه ایشتش شرفه گه موفق بولموز قوشقچی صفتی ده منه سیز ایتیابسیز دیارلی هر هفته قوشق یاراتشم ممکن دیب اوزینگیز اوچون این یاقترگن قوشقینگیز یاکی خاطرنگیز ده این کتا اورن تتکن خوش قیسنه دب بلاسس اینده ایجا هر ایجاد کارده قلگن هر ایجاده وزگه شیرین بولاده هر قصه آدم ده وزنه اولاده ده بولاده سه واسز وزز منتا من آنت الحق ده اشرف عظیمی شایرمز نینگ شیرینه آنت الحق ده اید که من جزا گزل یخش چقنه ده Ona til, onam tili sen Hamda dildarum tili Ona til, onam tili sen Hamda dildarum tili Birge oyna, birge uskan Sevgili yarum tili Allalarını tingladım Dasla beşik tazav kilan Allalarını tingladım Dasla beşik tazav kilan Tuda tavuş tolkuni Tanglarda bedarım tülü Tuda tavuş tolkuni Tanglarda bedarım tülü Ona tül, onam tülü Sen hamda dil darım tülü نوایی کی چکر من هر نوایی کی چکر من بو سنین لطفین درور بلبلوم فریاد درسن هم ده گلزارون تلی بلبلوم فریاد درسن هم ده دلدارون تلی
تلانم تلی سن هم ده دلدارم تلی Sen minge candın aziz rauk Senden artar canıma Hamsa yenlik beşte genç Genci guhar varım tülü Hamsa yenlik beşte genç Genci guhar varım tülü Ona tül, onam tülü sen هم به دل دارم تلی سین بلن بارمن تریک منان بارلغم بارلغ Özligimning boyisini Hastila borum tili Söyledim ışkım bilen Derdimni her an sen bilen Sen tilak doş hem de yurdoş Vatandarım tili Har tomon yuzlanganimda yetgusiz sendan sado Sen uyumda, sen kuyumda, senda bozorum tili Senda bozorum tili Sajdalar qilgay azimi Dargahinga boshurum Sen çıray mülki de sultan Lale ruhsarın tili Ona til, onam tili Sen hem de dildarın tili Sen çıray mülki de sultan Lale ruhsarın tili Rahmat. Juda pur ma'no qo'shiq ekan. Mana aytib o'tdingiz, 20 yildan ko'proq vaqt mobaynida xorijda yashab ijod qilyapsiz. Ijodiy faoliyatingizda umidlaringiz qanday? Kelgusi rejalaringiz qanday? Albatta bir askar bo'ladi. Orzusi shu bo'ladi, borib marshal bo'lsam deydi-ku. بزرم سنتچیلر هم شو استایم بس کبراق ایجاد قصه کبراق یخش کنلر کسه بر وطن بزر پس قیت بار سایده بس خلق بزگه اوشه کتا ستادیوم لگه بارو ستادیوم لگه بارو خلق بزگه کنسرت برسه کب کن کب چلکل حقیقتا هم با آرک ریمینگه کب ارتباط که او تدلم یندن استایده که بر کورسک سیزده، بر کیسه ایزده، کب خرقلاب ترکستان، توران زمینده، بخلاده کورگن یا بزده سیسه بزده ایش بزده بزده کورم کورم اگر یقیندن آرزو خلرده که بر تینچلیک بسه، وروش بومسه بدخشان لگه کیسه ایز تخار لگه، سمنگان لگه، بامیان لگه مزار شریف، سلیف پول، فاریاب، جاوز جان ایشو اوزبیک ترک لرمز خیر ده بسه مسه یقیدن کورشتیش سیده بزده هم آرزو بسه شو خلق بس دیچگا بارو بیگه دبر بار کنسرت برسک یقیدن کورش سک تینچلیک بوسا دیگن آرزومز با شو یقین آرده من شو آرزولرگه ایرش آلمز دیب امید خلاسیز ما امکان لی بولر میکن امید خلابز الله دن امید بز بار نشالله با وضعیت بمده قلمز یارو کنلر کلر یعنی تینچ
خلقمز تینچلیگ دی کورر دیگن امید کلابز انشالله امید بز بار خداوند تن امید بز بار امید سلیگ اولم دیده امید من یشش گپ کرایلیگ هر انسانش اگر دکی افغانستان ده معنشو بگنگی کب سیاسی وضعیت دوام ایتس افغانستان مدنیتیگه افغانستان قوشقچلیگه ملی قوشقچلیگه زرار تاثر کتا بولده ده پویلیسیز ما؟ البته البته بونده شرایط ده بولد تا که مکتب لده بولالر قزلر یوزگه باقلگن اشولا چلگی بون اصلایی که اصلا ازن بیرمیدله رخصت بیرمیدله کمیسه اینده او مملکت ده شو وقت فقط ماتم بر شرایط دیه شایدلر ازادار شرایط دیه شایدلر چونکه توی مویلرده اینده اونده موزیک و آلدنده و این کلگه بومیده بطول لگه نیچیل دوام کل کتی برسه و مومن شو اشلاچلیگ و موزیکه به نسله دن آدم در جدا ایراغلشب کتاده تماشا بیلرمزگه سوزنین مخلیسلرینگزگه قوشقلرینگزنی ساغنگنلرگه تلکلرینگزنی ایتین و بلکم شو صحبتمزنی ملاقاتمزنی بر قدر بولسه هم کترینکی روخته یکولاش اچون بر این یخشی قوشقلرینگزدن تفاقل سنگز یخشی یاب من من رو بونک صحبت بس سونده وطنمگه تینچلیگ استیمن آرزو قلمن تیز راق تینچ بسن وطن بس فراونچلیگ بسن آچچلیگ یقالسن ملت بس جدا آچ آچ کسل روحن فکرن جسمن کسل ملت بز حالات دیشه ابده خداوند یخش کلرده کتسن فرانچلی کتسن یه نوشنده یارا کلرگه چخایدیک همیشه من ملتم بلن بارمن همیشه قایقو و خوشلیکلرگه من شیرک بزم بلن من قیر ده بولسن بولی اما ملتم همیشه من اسم ده همیشه یرگم ده مولانا جلال دین رومی بلخینه ترکچه فارسچه ای شاه شجاع الدین ای شاه شجاع الدین شمس الحق تبریزی شمس الحق تبریزی شمس الحق تبریزی رحمتم اگر طولا بر قطره بزد آما ماه است نمیدانم خورشید رخت یا نه بو عیر القدونه یاندی جگرم یا نه یاندی جگرم یا کت رحمت کت رحمت قدرلی تماشابیلر بی بی سی استودیوس دگی بوگونگی کنسرت صحبتمز اوز نهایسیگه یتدی دیمک استودیومزده بوگون میهمان افغانستانلیک تانقلی آوازخان خیر محمد چاوش ایدیلر و افغانستان موسیقی صحنسینینگ یریک یولدوزلردن بیری بولگان شفی عزمی ایدی تماشابینلرمز نامیدن میهمانلرمزگه کاتتادن کاتتا میننتدورچیلیک ایتیب سیزلر بیلن خیرلاشیب قولامیز آمون بولینگ